Valla hammaga salom. Hozir mana keramika polirovkamizni tayyor bo'ldi. Valla ko'rayotgan bo'lsanglar oyna bo'yapti. Mana hozir polirovkachi bo'ldi. Ha, laminasi nima qilingan? Laminasi qilingan. Laminasi shuni nima so'ra zashitni kuzov poliuretan deyiladi-yu. Xuddi shunday qilingan, lekin polirovka haqiqatdan zver chiqqan bo'ldi. Agar kimga qiziq bo'lsa, mana polirovka nomerini yozib qo'yamiz. Başı ideal çıktı bolla. Kardeşim bolla ne mesela bolla da. Mani bu ikilede torsun esam yeni çıkot yerlerde şu şey, yani galagrama bu çıkottu. Şu ne kadar niyam kıldır organ ile yaşır olma şuna yaltılat buradı. Lekin bunu sıbosu keramik bolla. Başı lekin maşına prosta bomba diyor. Kut düşünek bolla. Hakikaten oyna bolla bolla. Kimi geçiz olsa telefon kırıyla. Assalomu alaykum hammaga. Avtopromni changlar ustidan ketmagan mashinamiz tayyor bo'ldi. Mashina absolyutni yangi avtosalondan to'g'ri haydab kelishgan. Go'rishingiz mumkin. Mana 21 km yurgan mashina. Podarkiga bo'yapti. Bu mashina xudo xolisi qilingan ishlar. Kruguy tonirovka ko'rdi. Oldi orqa fara, amerikanki fara qo'yildi. Xo'p. Tegi podsvetka 205 включатель. Xameroyni включатель. Bundaqa joylari koja bo'ldi. Xuddi mana Mercedes o'zini chokidan qilib qilib berdi. Mayda chuda detallar aqua print, tarpetkaning usti eko koja. Bar bo'ldi. Mana bu ikki bar. Hop, kelgan 205 sedan. Shu polni full varianti bizdan tez chiqadigan, mana bellari ishlatgan varianti. Holatini ko'rishingiz mumkin sedanani. Juda ham tinu. Bunaqa sedanlarimizdan hali ko'p, xudo xolisa. Kerak bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Xo'p. Oldi tarafida qo'yilgan narsalar G-class rul, G-class deflektor, 222 soat xrom avarinki, xrom irvinli pechka, xo'p, magnetofon olishdi. I mali bu bar, elektron yurishni, o'sha mash hamma polni komplektatsiyasi bilan qilib berildi. Lekin mashinani vida sirasi o'zi boshqacha bo'lib qoldi. Poliklar solindi yangi. İyi kamera qo'yildi. Kamera shu Captiva kamera. Undan oldingi safargi mashinaligiga ham qo'ydirib ketishdi. Shu orqalari zavodchi qo'yib turadigan. I 9100S antirador qo'yildi. Xudo xolisi mashina polni komfortni bo'ldi. Maza qilib hadildi. Hammaga nasib qilsin. Kimga shunaqa navrotlik kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Xo'p, keyin yana bitta ma'lumot aytib ketaman orada. Orqa taraf sirenani turishi gibi ahamiyat berasizlar. Zazurlari zavodchi qo'ydek bo'lib joyi kelib beradi. I orqada o'tirib o'tiradigan odamga ham hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Xudo xolisi siqib qolib unaqa narsalar bo'lmaydi. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmanglar.